Assalomu alaykum. Buxoro viloyat ichki ishlar boshqarmasi xodimlari tomonidan hafta davomida amalga oshirilgan ishlar, profilaktik hamda tezkor tadbirlar, sodir etilgan jinoyatlar tafsiloti, shuningdek jamoat va yo'llarda harakat xavfsizligini ta'minlash borasidagi ishlar haqida ma'lumot beruvchi ichki ishlar boshqarmasi hafta davomida ko'rsatuvining navbatdagi soni e'tiboringiz markazida. Dastlab o'tgan hafta davomida viloyatimizda sodir bo'lgan jinoyatlar haqida ma'lumot bersak. Hafta davomida jami 94 ta jinoyatlar qayd etilgan bo'lib, shundan 88 tasi fosh etilgan. 6 ta noma'lum shaxs tomonidan sodir etilgan jinoyatlar bo'yicha tezkor surishtiruv va tergov harakatlari olib borilmoqda. Sodir etilgan jinoyatlarning 12 tasi firibgarlik, 14 ta o'g'rilik, 5 ta yo'l transport hodisasi, 4 ta holatda giyohvandlik moddalarini noqonuniy aylanishi va saqlanishi, qolgan 57 ta holatda boshqa turdagi jinoyatlar sodir etilgan. Xalq dardini tinglash, ularning muammolariga yechim topish bugun har bir darajadagi rahbarning kullik vazifasiga aylangan. Davlatimiz rahbari tomonidan joriy etilgan murojaatlar bilan ishlashning yangi tizimi bu ishlarda dasturul amal vazifasini o'tamoqda. Odatdagidek o'tgan haftaning chorshanba kuni tasdiqlangan grafik asosida Buxoro viloyati ichki ishlar boshqarmasida jismoniy va yuridik shaxslarning murojaatlari qabul qilindi. Qabul jarayonida fuqarolarning 30 dan ortiq turli masalalardagi murojaatlari viloyat ichki ishlar boshqarmasi boshlig'i tomonidan tegishli sohaviy xizmatlar rahbarlari va mas'ul xodimlar ishtirokida birma-bir ko'rib chiqildi. Asosiy e'tibor murojaatlarning joyida hal etilishiga qaratilib, qo'shimcha o'rganish va qonuniy qaror qabul qilish uchun ish yurituvga olingan murojaatlar yuzasidan chora-tadbirlar belgilandi. Xabaringiz bor, O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vazirining alohida ko'rsatmasi asosida joriy yilning 1-may kunidan 30-iyun kuniga qadar respublikamizning barcha hududlarida qoradori 2023 keng ko'lamdagi tezkor hamda profilaktik tadbirlari harakatga keltirilgan. Ushbu tadbirlar davomida bir nechta holatda giyohvandlik vositalarini ekib yetishtirish bilan bog'liq jinoyatlar fosh etildi. Ushbu ko'rsatmaga muvofiq Buxoro viloyatida ham boshqa huquqni muhofaza qiluvchi organlar hamda keng jamoatchilik bilan hamkorlikda bir qator tezkor surishtiruv hamda kompleks profilaktik tadbirlar amalga oshirilmoqda. Buxoro viloyatiga kirish, chiqish hamda tumanlararo chegara maskanlarda alohida kuzatuv postlari tashkil etilib, giyohvand hamda psixotrop moddalarning respublikamiz, viloyatimiz va mahallalarga kirib kelishi, qonunga xilof ravishda ekib parvarishlash, tayyorlash va sotish bilan bog'liq jinoiy holatlarni fosh etish yuzasidan qator tezkor tadbirlar o'tkazilmoqda. Ushbu tadbirlar doirasida giyohvandlik vositalarini yetishtirish bilan bog'liq bir nechta holatlar fosh etildi. Jumladan, Buxoro shahar ichki ishlar organlari faoliyatini muvofiqlashtirish boshqarmasi xodimlari tomonidan Buxoro shahri hududida o'tkazilgan profilaktik tadbirlar davomida 1957-yilda tug'ilgan shaxsning yashash uyi hovlisidagi gulzorda 4 tub kannabis giyohvandlik o'simligini ekib parvarish qilayotganligi. Ikkinchi holat, Jondor tumani ichki ishlar bo'limi xodimlari tomonidan tumanning Oytog'du mahallasida yashovchi 1964-yilda tug'ilgan shaxsning yashash hovlisi ko'zdan kechirilganida tomarqa yerda 66 tub ko'knor o'simligini qonunga xilof ravishda ekib yetishtirayotganligi. Uchinchi holat, Buxoro tumani ichki ishlar bo'limi xodimlari tomonidan Qavola Mahmud mahallasida yashovchi 1969-yilda tug'ilgan shaxsning yashash xonadoni tomarqa yerda 16 tub ko'knor o'simligini ekib parvarishlayotganligi. To'rtinchi holat, Vobkent tuman ichki ishlar bo'limi xodimlari tomonidan tumanning Shifokor mahallasida istiqomat qiluvchi 1972-yilda tug'ilgan shaxsning hovlisi ko'zdan kechirilganda tomarqa yerda 6 tub kannabis giyohvandlik o'simligi qonunga xilof ravishda ekib parvarishlab kelayotganligi aniqlandi. 5-chi holat 2023-yil 15-may kuni soat 14:00 Romitan tumani Toshrabot mahallasida yashovchi 1967-yilda tug'ilgan shaxsning yashash uyida o'tkazilgan tintuv tergov harakatlari jarayonida uning hovlisi tuproqli yer maydonidan 2 tub markaziy poya va ildiziga ega bo'lgan 230.125 gramga teng bo'lgan kannabis giyohvandlik vositasini qonunga xilof ravishda yetishtirib kelayotganligi aniqlangan. 6-holatda
2023 yil 14-may kuni Qorako'l tuman ichki ishlar bo'limi xodimlari tomonidan tumanning Qorako'l mahallasida yashovchi fuqaroning tomorqasi ko'zdan kechirilganda u yerda 36 tub ko'knor o'simligi ishlov berilib yetishtirilayotganligi aniqlangan. Mazkur 6 ta holat yuzasidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 270-moddasi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, hozirgi kunda dastlabki tergov harakatlari olib borilmoqda. Ayolning nozik qo'llariga kishan emas, gul, qalbiga yovuzlik emas, ezgulik yarashadi. U jamiyatimizning ko'rki bo'lmog'i lozim. Uning tillaridan pushaymonlik, afsus nolasi emas, allalar yangramog'i darkor. Ha, anglaganingizdek, biz yana bir jinoyat yo'liga kirgan ayol haqida gapirmoqchimiz. Tibbiyot texnikumiga ham ishga, ham o'qishga qo'shni va'da qilgan ayol jinoyat ustida qo'lga olindi. Buxoro shahrida yashovchi 1985-yilda tug'ilgan ayol o'zini Buxoro tibbiyot texnikumi o'qituvchisi deb tanishtirib, 2 nafar fuqaroni aldab, o'ziga bo'lgan ishonchini suiiste'mol qilib, texnikumning mansabdor shaxslari orqali ulardan birini mazkur texnikumga ishga joylashtirish evaziga 1800 AQSh dollari hamda yana birini shu texnikumga o'qishga joylashtirish evaziga 1000 AQSh dollarini talab qiladi. 2023 yil 11-may kuni soat 16:10 Buxoro viloyati huquq tartibot organlari tomonidan o'tkazilgan tezkor tadbir davomida ushbu ta'magir ayol Buxoro shahridagi Karvon buyum bozori hududida ushbu 2 nafar fuqaro bilan uchrashib, ulardan talab qilingan pullardan 2000 AQSh dollarini olgan vaqtida ashyoviy dalillar bilan qo'lga olindi. Mazkur holat yuzasidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 168-moddasi 1-qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, hozirgi kunda dastlabki tergov harakatlari olib borilmoqda. Haydovchilik guvohnomasi ushbu hujjat fuqarolarga transport vositasini boshqarish huquqini taqdim etadi. Bu hujjatni qo'lga kiritish uchun esa yo'l harakati qoidalarini bilib, tegishli imtihonlardan o'tish zarur. Ma'lumotlarga e'tibor berib qaraydigan bo'lsak, sodir etilayotgan yo'l transport hodisalarining aksariyati mana shunday qoidalarni bilmaydigan, ularga amal qilmaydigan fuqarolar o'rtasida sodir etilmoqda. Haydovchilik guvohnomasi taqdim etish tizimida bugun shaffoflikni ta'minlash, korrupsion holatlarni oldini olish maqsadida olib borilayotgan islohotlarga qaramasdan, bu yo'nalishda ham hali hanuz qonunbuzarliklar sodir etilmoqda. Buxoro shahar Gulchorbog' mahallasida yashovchi 2002-yilda tug'ilgan shaxs mahalladoshi 2002-yilda tug'ilgan fuqaro bilan oldindan jinoyat til biriktirib, bir guruh bo'lib, boshqa bir fuqaroni aldab, uning ishonchiga kirib, vakolatli tanishlari orqali haydovchilik guvohnomasini olib berish evaziga 400 AQSh dollarini talab qiladi. 2023 yil 19-may kuni Buxoro viloyati huquq tartibot organlari tomonidan o'tkazilgan tezkor tadbir davomida ushbu shaxslar talab qilingan pullarni olayotgan vaqtida ushlangan. Mazkur holat yuzasidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 168-moddasi 2-qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, hozirgi kunda dastlabki tergov harakatlari olib borilmoqda. O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar, kambag'allikni qisqartirish va bandlik hamda yoshlar siyosati va sport vazirliklarining joriy yil 30-mart kunidagi qo'shma qarori bilan obod va xavfsiz mahalla tamoyili asosida respublika mahallalarida xavfsiz muhitni yaratish mexanizmlari belgilab berildi. Ushbu tizim asosida bugungi kunda Buxoro viloyatining barcha mahallalarida keng ko'lamli profilaktik tadbirlar olib borilmoqda. Mahallalarda jinoyatchilikni oldini olib, kriminogen vaziyatni barqarorlashtirish maqsadida viloyatimizning barcha hududlari singari Jondor tumanida ham keng ko'lamli chora-tadbirlar olib borilmoqda. Payshanba huquqbuzarliklar kuni munosabati bilan o'tkazilgan tadbirlar bunga yorqin misol bo'la oladi. Dastlab tumanning har bir mahallasida hafta davomida sodir etilgan jinoyat va huquqbuzarliklarning tahlili asosida mavjud 52 mahalla fuqarolar yig'inlarida huquqbuzarliklar profilaktikasini bevosita amalga oshiruvchi idoralarning mas'ul xodimlaridan iborat bo'lgan ishchi guruhlar shakllantirilib, tegishli ko'rsatmalar berildi. Shundan so'ng tuman ichki ishlar bo'limida 2023 yil 30-mart kunidagi qo'shma qaror asosida tashkil etilgan ishchi guruhning kunlik amalga oshirishi lozim bo'lgan tadbirlar muhokama qilindi.
qilinib. Yo'l qo'yilayotgan kamchiliklar kelgusida bajarilishi lozim bo'lgan ishlar belgilab olindi. Tumanda yoshlar o'rtasida jinoyatchilikni oldini olish maqsadida profilaktik hisobda turgan. Shuningdek, ta'lim muassasalarining ichki ro'yxatida turuvchi huquqbuzarlik va jinoyat sodir qilishga moyil bo'lgan voyaga yetmagan yoshlar bilan aniq manzilli profilaktik tadbirlar olib borildi. Shundan so'ng tuman hududida yashovchi ijtimoiy profilaktik tadbirlar olib borilishi lozim bo'lgan ayollar bilan yashash manzillariga borilib, ularning muammolari o'rganildi. Jarayonlarda bildirilgan har bir murojaat yuzasidan chora-tadbirlar belgilandi. Profilaktik tadbirlar doirasida jinoyat ishlari bo'yicha Jondor tuman sudi binosida jami 21 nafar O'zbekiston Respublikasi ma'muriy javobgarlik to'g'risida kodeksining tegishli moddalarida ko'rsatilgan huquqbuzarlik holatlarini sodir qilgan shaxslarga nisbatan ma'muriy ish hujjatlari ko'rib chiqildi. Shulardan 2 nafari jamoat joylarida jamoat tartibini va fuqarolar osoyishtaligini buzgan. Shuningdek, ushbu fuqarolar tomonidan 1 yil mobaynida takroran jamoat joylarida spirtli ichimliklar iste'mol qilish huquqbuzarligini sodir qilganligi uchun 15 sutka ma'muriy qamoq jazosi tayinlandi. Bu ishlarni ko'rib chiqishda huquqbuzarlarni so'roq qilamiz, jabrlanuvchilarni so'roq qilamiz, guvohlarni so'roq qilamiz. Demak, huquqbuzarning harakati tegishli modda bilan to'g'ri kvalifikatsiya qilinganmi yoki yo'qmi, buni o'rganamiz. Undan tashqari uni harakatlari, uni qilmishlari, huquqbuzarligi shu ma'muriy ishdagi materiallar bilan, dalillar bilan o'zini tasdiqlab haqiqatan topadimi, dalil yetarlimi yoki yo'qmi, bularni o'rganamiz. Undan tashqari ishni ko'rish natijasi bo'yicha agar mana shu huquqbuzar shaxs haqiqatan ham tegishli modda bo'yicha huquqbuzarlikni sodir qilganlikda aybli deb topiladigan bo'lsa, unda adolatli bir qonuniy asosli jazo chorasi tayinlanishi lozim bo'ladi. Ba'zi bir huquqbuzarliklar bo'yicha, demak, ma'muriy qamoq jazosi tayinlanadi. Ba'zi bir huquqbuzarliklar bo'yicha, demak, jarima jazosi tayinlanadi va bu jazolarni tayinlashda jazoni yengillashtiruvchi, og'irlashtiruvchi holatlarni e'tiborga olamiz. Chunonchi huquqbuzarning moddiy sharoiti, aybiga iqrorligi, pushaymonligi va boshqa yengillashtiruvchi holatlarni hisobga olamiz. O'ylaymizki, ma'muriy huquqbuzarliklar to'g'risida ishlar bo'yicha shu adolatli, asosli qonuniy jazoni tayinlanishi kelajakda shu fuqarolarimiz o'rtasida mazkur huquqbuzarliklarni yoki jinoyatlarni qayta takrorlanishini oldini olishga xizmat qiladi. O'tkazilayotgan tadbirlarda ichki ishlar organlari, mahalla fuqarolari yig'inlari va boshqa mutasaddi idoralarning jamoatchilik o'rtasidagi o'zaro axborot almashinuv tizimini to'g'ri yo'lga qo'yilganligiga alohida e'tibor qaratilib, jinoyat va huquqbuzarlik sodir etishga moyil bo'lgan hamda jinoyat qurboniga aylanib qolish ehtimoli yuqori bo'lgan shaxslarni o'z vaqtida aniqlab, ular bilan tushuntirish ishlarini olib borish maqsad qilib olindi. Umumiy qilib aytganda, tuzilgan ishchi guruhlar tomonidan tuman bo'yicha jami 132 nafar ichki ishlar organlarining profilaktik hisobda turuvchi shaxslar bilan yakka tartibda profilaktik suhbat o'tkazildi. Aniqlangan jami 34 ta turli ko'rinishdagi huquqbuzarliklar yuzasidan tegishli tartibda ma'muriy bayonnomalar rasmiylashtirildi. Aholi o'rtasida jinoyat va huquqbuzarliklarni oldini olishga qaratilgan 43 ta ta'lim muassasalarida, 7 ta korxona va tashkilotlarda, 52 ta mahallalarda targ'ibot ishlari olib borildi. O'tkazilgan targ'ibot tadbirlarida sodir etilgan jinoyatlarning kelib chiqish sabablarini o'rganish va ularga imkon bergan shart-sharoitlarni aniqlab, o'z vaqtida bartaraf qilish, jamoatchilik nazoratini kuchaytirish orqali fuqarolarga har qanday ko'rinishdagi huquqbuzarliklarga nisbatan murosasizlik ruhini oshirish masalalariga alohida e'tibor qaratildi. Bu kabi profilaktik tadbirlar tuman bo'ylab davom etmoqda. Sizga yetkazmoqchi bo'lganlarimiz shulardan iborat edi. Tinchlik, xotirjamlik hamrohingiz bo'lsin. Yangi haftaga qadar ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling.